Esma Info loyihasi e'tiboringiz markazida. Bugun geliokollektorlar haqida ma'lumot taqdim etamiz. Geliokollektor bu quyosh nurlari yordamida suvni isitish uchun mo'ljallangan qurilmadir. U elektr energiyasi ishlab chiqarmaydi, balki quyoshning issiqligidan to'g'ridan to'g'ri foydalanib, issiq suv hosil qiladi. Qanday ishlaydi? Quyosh nurlari geliokollektor yuzasiga tushadi. Kollektor ichidagi quvurlar qiziydi. Quvurlar orqali aylanayotgan suv isiydi. Tayyor issiq suv maishiy ehtiyojlar uchun ishlatiladi. Geliokollektorlar sovuq mavsumda ham samarali hisoblanadi. Qurilma absorber, qabul qiluvchi panel, issiqlikni ushlab turadigan vakuum naychalar, issiq suv to'planadigan suv bakidan iborat. Geliokollektorlar suvni 40 darajadan 90 darajagacha isitadi. Xonadon ehtiyojiga qarab odatda 100-200 litrlik hajmda bo'ladi. Geliokollektorlar janub tomonga qarata 45 gradus burchakda joylashtirilishi maqsadga muvofiq. Geliokollektorlar ham quyosh panellari kabi binoning yoki uyning tom qismiga yoki ochiq maydonga o'rnatiladi. Geliokollektorlar 15 yildan 25 yilgacha xizmat qila oladi.